Uni mana labingni qiyshaytirma, burni qiyshiq, ko'zini ahvolini qara. Ko'zingga aytdim. Ha. Tavba qildim. Anaqa chiq. Sizlar bilan aylanardim-ku, lekin duxim yetmaydi. Ha, bo'pti, ketdi. Ko'chmaydi, liftchani bosasizlar. Ha, pulli etaj bor. Aylanib kelinglar, kelyaptimi? Aylanib kelinglar. Kim aylanma deyapti? Men aylanib kelmayapti. Chunki men kerak emas. Voy. Qanday yo'q qilaman endi men buni? Jimgina turaman shu yoqda sizlarga o'xshab. Nima bo'lyapti, yaxshimisizlar? O'zinglarmi sizlar so'raylikchi? Keldi, keldi, kimdir keldi. Ha, kuzatinglar. O, zilzila bo'lyapti. Ye, o, okam keldi-yu mani. Qandaysiz? Voy. Shu afsona siz bilan o'ynolmayapti. Молодец, молодец, mana. 20 nechaga kirgansiz? Oshnani men oldiga boraman okamni. Keyin, keyin. Yo'q, kim nima ekansan? Hech begona oldimda hech qachon yaqinlashmayman. Kesang suyib qo'ydim, ikkinchi marta o'lgan bo'lasan. Ke, давай. Ke. Qara, yerni qimirlatishim shunchalik. Necha tonna aka, necha tonna bu bo'lgansiz. Men uchun ketib qolmanglar, iltimos, ketib qolmanglar. Birdaniga yo'q bo'lib qolmanglar. Please, maylimi? Tushunasizlar, tushunaman. Men tushundilaring, men ham sizlarni tushunaman. Qara, yo'q bo'lib qolma, lekin ko'zing o'ylamay ulgur. O'yinimiz zo'r ketyapti. Yo'q, chiqmaymi? Yana yo'q bo'lib qoldi bular, ya Xudo. Telefon bo'lyapti, men olaman. Приятно. Bekor oldimmi deyman. Ye. Bekor chiqqan, lekin bugun ishga. Pulli svet o'chadigan kun ekan. Yana bir marta chiqsam o'ylab ketay. O, soat qaranglar, уже 12 bo'lib qolibdi. 1 bo'lyapti kechasi. Oyoq keldilar, qiziljonlar borib svetdi. Chiqib ketibdi-ku bular. Men o'zim nima qilaman? Nima qilarding, Sabohat? Masalan, yangi safar ikkinchi qismni kutinglar. Ikkinchi qism albatta chiqadi. Kutingizlar, qizlarjonlar, bolalar. Roblox o'ynamoqchi bo'lsanglar, Roydes pastki chiziqcha 3ga tashlab qo'yasizlar. Men kutaman, albatta qabul qilib olaman. Birgalashib maza qilib o'ynayveramiz. Masalan, keyingi qism chiqishini обязательно kutinglar, like, подписка bosib qo'yinglar. Hammaga xayr. Deyman, mayli, sizlar uchun. Mayli. Mendan so'rashdi, o'lishni xohlaysizmi deyishdi. Yo'q, o'lishni xohlamayman, chunki duxim yo'q. Mana shu yerda jimgina tursam, svet o'zi yonadimi? Yo'qmi? Bor, bor. Voy, keldi, kimdir keldi. Akalar, lekin menga tegan 7 yot avlodlardan qarg'ayman lekin. Men qarg'agan odamlar уже olamdan o'tib ketib bo'lgan, qaranglar lekin. Yomon nima o'xshayman lekin men aniqlanadi, bitta qarang. Ko'zing olamay ulgur, ha? Men qarayapsan. Ho-ho. Nima qilaman bir o'zim endi? Hozir kimdir yurib kelsa, ya'ni. O, 1 bo'pti soat. 2 bo'lsa bo'ldi, chiqamiz o'yindan. Ikkinchi qism chiqar ekan. Tepaga chiqib ko'rishga duxim yetadimi yo'qmi? Shuni yozib ketinglar. Bismillah, qani chiqamiz, ketdi mayli. Bosamiz. Qani ketdi, ketdi, ketdi. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh. Надо. Ha, chiq, chiq, chiq. Молодец, Sabohat. Qo'rqish degan narsa menga begona. Kim aytdi meni qo'rqadi deb? Kim aytdi? Qaysi aytdi? Qayerdan yoqadi endi buni? Yoqib beringlar, akalar. Eshikni yopib qo'yay bunaqa. Qo'rqib ketaman men. Man tushunamanmi men buni? To'xta. Так. Nima qilish kerak endi buni? Da, bo'ldi, tushundim. Bir svetga pul tashlab, oh, Xudoga shukr, Allohga shukr. Bir o'zim o'ynashga lekin duxim yetadi deb o'ylamagandim. Ketib qoldi-yu men do'stlarim. Astag'firulloh, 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 astag'firulloh. O'lib ketsa ham men qabul qilmayman, shahda turaveraman. Bittani o'lik akamiz yana kelib ketsa bo'ldi, chiqaman keyin safar. Sveting o'chsa tiqaman. Attention. Attention. Bu yo'q, men olmayman, bor, men shu yerda turaman jimgina, kerak emas menga. O'zim kassir bo'lib turibman-da. Qani boyagi bitta o'lik akamiz bunaqa qilib o'ynab bersin boyagi. Shuncha qo'shib qo'yib beraymi? Hozirchalik o'yin tugaydi. Bu birinchi qismi. Ikkinchi qism kerak bo'lsa, like, podpiska bosib qo'yasizlar. Hammaga xayr.